Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Barcha ehson egalaridan Alloh rozi bo'lsin. Mana 2 kun muqaddam Shavkat Zulfiqor ukamiz bilan, qadrdonimiz bilan sizlarga shu oilani dalolat qilib ko'rsatgan edik. 24 soatda degan edik. Biroz tushumlarimiz kam bo'lganiga, maqsadimizga biroz yetmaganiga 48 soatda jami yig'ilgan to'plam pul bo'ldi. Mana hisobot tariqasida ushbu video lavhani sizlarga taqdim qilamiz va mana bu oilani xursandchiligini sizlarga yetib yetkazgani o'zimizda ham bir hayajon bilan xursandchilik bilan aytib turibmiz, xudo xolasa. So'mlarni jami ikkita kartada 237 million 600 ming so'm. 237 million 600 ming so'm cheklari bilan hammasini chiqardik va undan tashqari 22 ming AQSh dollari naqd mana sinimizga berilgan omonat pullarni biz yetkazganlarimiz ham bo'ldi va pul egalari yetkazib topshirganlari ham bo'ldi. Bizlar kelib dollarni olib ketdi. Hamma ehson qilganlardan Alloh rozi bo'lsin. Juda xursand bo'ldik. Sababini ham aytib ketdi. Yana bir kechaga kechamagan juda ko'pchilik kommentariyalarda nima bo'ldi, ertaga olib chiqaman dedingizlar. Endi vaziyat shunaqa bo'lib qoldi. Endi bir yo'li uylik qilaylik dedik. Sizlarning yordamingizda hamma ehson qilganlardan Alloh rozi bo'lsin. Juda ham xursand bo'ldik. Mana endi hozir bu yerda bugun uy bilan olib chiqmoqchi edik. Biz mo'jallagan uyimiz sal to'g'ri kelmay turibdi. Shunga hozir Nodir akam o'zi bir yaxshi uy qilib, korobkali qilib, bir inson remont qilib beramiz debdi inshaalloh. O'sha remont qilsa chiroyli uy bilan o'sha 10 kundami, 1 oydami o'sha ko'chib o'tgandan keyin yangi uyni videosini ham sizlarga qo'yamiz. Xudo xolasa uncha-muncha qo'shimchalarini o'zimiz qo'shib, aka. Keyin undan tashqari orada bir ikkita insonlar o'zimiz uy olib beramiz, haqdorlaringiz bormi deb aytganimizda bo'ldi, bo'ldi deb 2-3 kun bizni aldab, surib, cho'zilib telefonlarimizni olmay qiynadi. Iltimos sizlardan agar haqiqatdan ham uyni olib bermoqchi bo'lsanglar, bizni qiynalgan oilani oldida xijolat qilib qo'ymanglar. Biz sizga uy olib beradigan odam chiqdi, u bu deb harakat qilyapmiz, shu bilan yo'q bo'lyapsizlar. Biz yolg'onchi bo'lyapmiz. Biz ularni oldida yolg'onchi bo'lyapmiz. Biz orqali birortasini oldimi degan gumon bo'lib qolishdan qo'rqamanda. Iltimos, agar haqiqatdan ham sizni biz ommadan e'lon qilmaymiz. Kim bo'lsangiz ham olib bermoqchi bo'lsangiz, olib bering, bo'ldi, hech yerda olib chiqilmaydi. Ehsoningizni qiling, lekin aldamang, iltimos. Xo'p, mana bu sizlarning omonatingizlar. 22 ming dollar va 237 million 600 ming so'm pul. Sizlarga ehson qilgan barcha yaxshilarni qalblardagi barcha yaxshi niyatlarga yetkazgin. Jannatlaring bilan siylagin. Uyimizga pullar olib kelgan odamlar mushkullari oson bo'lsin. Pullari ko'p bo'lsin. Biz sizlarni haqqingizga bir umrda duoda bo'lamiz. Yana bir bor rahmat. Sizlarni haqqingizga duo qilamiz. Alloh rozi bo'lsin bizlarga ehson qilganlarni. Bizlarga yetkazganlarga Alloh rozi bo'lsin ulardan. Xudo xolasi yangi uyga doimo duoda bo'laman haqlaringga. Sizlarga katta rahmat deymiz. Bizlar buni kutmagandik uyli bo'lishimizni. Men ham katta bo'lsam sizlarga o'xshab odamlarga yordam berib yuraman. Rahmat sizlarga, katta rahmat.